O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun Anqara shahrida Turkiy davlatlar tashkilotining navbatdan tashqari sammitida ishtirok etdi. Shuningdek, davlatimiz rahbari sammitning asosiy tadbirlari doirasida qator ikki tomonlama uchrashuvlar o'tkazdi. Shavkat Mirziyoyevning Turkiyaga amaliy tashrifining ikkinchi kuni ham uchrashuv va muzokaralarga boy o'tdi. Ma'lumki, ayni paytda O'zbekiston Turkiy davlatlar tashkilotiga raislik qilmoqda. Shu bois tashkilotning Anqarada o'tkazilgan sammitida rasmiy Toshkentning ishtiroki va Shavkat Mirziyoyev tomonidan ilgari surilgan tashabbuslar muhim ahamiyatga ega. Bunday damda sammitdan tashqari alohida uchrashuv va muzokaralar o'tkazish vaqt nuqtai nazaridan mushkul bo'lsa-da, davlatimiz rahbari yakka-yakka uchrashuvlarga alohida e'tibor qaratadi. Bu gal ham shunday bo'ldi. Shavkat Mirziyoyev sammit doirasida Turkiy davlatlar tashkiloti kuzatuvchilaridan biri bo'lgan Vengriya davlati bosh vaziri Viktor Orban bilan muzokaralar o'tkazdi. Sammit doirasidagi uchrashuv va muzokaralarga birozdan so'ng to'xtalamiz. Dastlab tashrifning asosiy voqeasi tafsilotlariga e'tibor qarating. O'zbekiston yetakchisi raisligida o'tgan tadbirda Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on, Turkman xalqining milliy yetakchisi, Turkmaniston xalq maslahati raisi Gurbanguli Berdimuhamedov, Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev, Qozog'iston prezidenti Qasim Jomart To'qayev, Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov, Vengriya bosh vaziri Viktor Orban, Turkiy davlatlar tashkiloti bosh kotibi Qubanichbek Omuraliyev hamda tashkilot institutlari va tuzilmalarining boshqa vakillari qatnashdi. Kun tartibiga muvofiq favqulodda vaziyatlarni boshqarish va gumanitar yordam ko'rsatish sohasida ko'p tomonlama hamkorlikni rivojlantirish istiqbollari hamda tabiiy ofatlarning oldini olish va oqibatlarini bartaraf etish borasidagi sa'y-harakatlarni muvofiqlashtirish masalalari muhokama qilindi. Sammit avvalida ishtirokchilar 6 fevral kuni Turkiyaning janubi-g'arbiy hududlarida ro'y bergan vayronkor zilzilalar qurbonlari xotirasiga hurmat bajo keltirdilar. Davlatimiz rahbari o'z nutqida ta'kidlaganidek, bugungi uchrashuv va fojia kunlarda tashkilot mamlakatlari Turkiyaga ko'rsatgan birodarlik yordami turkiy xalqlar eng mushkul damlarda bir-biriga mustahkam tayanch va suyanch bo'layotgani, ularning do'stligi va birdamligi qudratli kuch ekanining yaqqol amaliy tasdig'idir. Muhtaram Recep Tayyip Erdo'g'on janob oliylari, hurmatli davlat va hukumat rahbarlari, sizlarni Turkiy davlat tashkilotining favqulodda sammitda ko'rib turganimdan mamnunman. Matonatli turk xalqiga va qadrdon birodarimiz Turkiya Respublikasi prezidenti, hurmatli Recep Tayyip Erdo'g'on janob oliylariga barcha hamkasblarim nomidan chuqur hamdardlik bildiraman. Ofat hamda favqulodda vaziyatlarni boshqarish va insonparvarlik yordami mavzusida o'tkazilayotgan bugungi yig'ilishimiz kun tartibida asosiy masalalar: qardosh turk xalqiga zilzila oqibatlarini bartaraf etishda ko'maklashish, tabiiy ofatlarni boshqarish bo'yicha tashkilotimiz doirasida ko'p tomonlama mexanizmni joriy etish, hamkorligimizning hozirgi holati, shuningdek istiqbollari, ustuvor yo'nalishlarini batafsil muhokama qilib olishdan iboratdir. Hurmatli delegatsiya rahbarlari, bugungi sammitimiz eng mushkul damlarda biz bir-birimizga mustahkam tayanch va suyanch ekanimiz, do'stlik va birdamligimiz qudratli kuchining yaqqol amaliy tasdig'idir. Do'stlarimiz diyorida yuz bergan va misli ko'rinmagan halokatli zilzila barchamizning qalbimizga cheksiz qayg'u va iztirob soldi. Bu yo'qotishning o'rnini hech narsa bilan to'ldirib bo'lmaydi. Zero bu mudhish ofat natijasida bizning jondan aziz ota-onalarimiz, aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz va farzandlarimiz qurbon bo'ldi va jabrlandi. Ta'kidlash joizki, birodar xalqlarimiz ming yillar davomida turli murakkab vaziyat va muammolarni o'zaro ahillik, mehr-oqibat va hamjihatlik bilan mardona yengib o'tganlar. O'zbekiston xalqi, do'stlarimiz boshiga tushgan og'ir kunlarda,
Türkiye biz sizler bilen birgemiz diye bir tane bir can bulup Türk braderlerimizge yardımge şaşıldı. Mutxuş faciada kurban bulgen 10 minlep begunah kişiler hatırasını hiç kaçan unutmayımız. İcazatiniz bilen hayattan bevaq köz yumgan barcha insanların parlak hatırasıge alohida hurmat baca keltiriş maksadı da her yili 6 fevral sanasını Türkiye devletler teşkilatı dairesinde kurbanlarını hatırlaş ve birdemlik günü deb ilan kılışını taklif etemem. Hürmetli yığılış katnaşçıları, Türkiye'de bugün Prezident Recep Tayyip Erdoğan başlığında alıp barayatken tezkar çara tadbirlarını cümleden ahalı için 100 minlep yangi uycaylar kuruş ve infrastrukturunu tikleş boyunca gayet muhim reca ve dasturlarını alohida etirof etishni isterdim. Zudlik bilen amalga oshirilgan aniq ve samarali tadbirlar tufayli ko'plab odamlarning hayoti ve sog'lig'i saqlab qolindi. Katta miqdordagi mablag' jamlanib, keng ko'lamli qayta tiklashlari boshlandi. Bir so'z bilan aytganda, hozirgi sinovli davrda qardosh turk xalqi o'zining beqiyos jasorati ve martligi, metin irodasi ve yuksak safarbarlik ruhi bilan Türkiye yetakchisi atrofida jipslashmoqda. Barchamiz sizlarga madadkor bo'lib, zilzila oqibatida vayron bo'lgan shahar va qishloqlarni, ijtimoiy va sanoat obyektlarini tiklash va yangilarini barpo etish ishlariga bor kuchimizni yo'naltirishga tayyormiz. Jumladan biz zilzila markazlaridan biri bo'lgan va qutqaruvchilarimiz ish olib borgan Xatay viloyatining Avakent hududlaridagi bunyodkorlik ishlariga munosib hissa qo'shish niyatdamiz. Biz barpo etmoqchi bo'lgan ko'rkam uy-joylar, zamonaviy maktab va infratuzilma obyektlari kelgusida tom ma'noda yaqin do'stlik va birdamlikning yorqin timsoliga aylanishiga aminman. Bundan tashqari talafat ko'rgan hududlardan yoshi ulug' insonlar va nuroniylarni yurtimizga sog'lig'ini saqlash va dam olish. Shuningdek, İmam Buxoriy, İmam Termiziy, İmam Maturidiy, Bahauddin Naqshband kabi büyük ajdodlarimiz qadam joylarini ziyorat qilishni uchun barcha qulay sharoitlar yaratib beramiz. Bu guruhlarga tashkilotimiz oqsoqollar kengashi boshchilik qilsa maqsadga muvofiq bo'lar edi. Shu bilan birga ushbu yoz mavsumida biz Xatay yoshlarini ham O'zbekistonga tashrifini tashkil etmoqchimiz. Ularning mazmunli hordiq chiqarishlari hamda qadimiy Samarqand, Buxoro, Xiva shaharlariga safarlarini yurtimizdagi o'z tengdoshlari bilan qo'shma tadbirlarini o'tkazish niyatdamiz. Hurmatli hamkasblar, tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, tashkilotimiz davlatlari joylashgan hududlar o'z geografik va geologik xususiyatlariga ko'ra tabiiy ofat va xavf-xatarlar faol sodir bo'ladigan makon hisoblanadi. Ming afsuski, so'nggi yillarda global iqlim o'zgarishlari bu kabi vayronkor hodisalar ko'lami va zararini keskin oshirmoqda. Bu yo'nalishdagi amaliy hamkorligimizni kengaytirish maqsadida quyidagi aniq takliflarga e'tibor qaratmoqchiman. Favqulodda holatlarni oldini olish va ularning oqibatlarini bartaraf etish maqsadida tashkilotimizning tizimli hamkorlik platformasini tashkil etish tashabbusini ilgari suraman. Bu platforma doirasida aniq mexanizmlarni joriy etish va muhim choralar ko'rishni kechiktirib bo'lmaydigan vazifa deb hisoblayman. Birinchidan, tashkilotimiz doirasida tabiiy ofat va favqulodda vaziyatlarning oldini olishga qaratilgan ko'p tomonlama bitimni tezroq ishlab chiqish dolzarb ahamiyatga ega. Bu borada Turkiya tomoni taqdim etgan fuqarolar muhofazasi bo'yicha tizim yaratish haqidagi hujjat loyihasini to'liq qo'llab-quvvatlaymiz. Ikkinchidan, favqulodda vaziyatlar bo'yicha vazirliklarimiz o'rtasidagi sheriklik aloqalarini keskin faollashtirishimiz lozim. Ularning navbatdagi yig'ilishda eng ustuvor yo'nalishlar bo'yicha qo'shma harakatlar dasturini ishlab chiqish ayni muddao bo'lar edi. Asosiy diqqatni texnik xavfsizlik talablariga qat'iy e'tibor qilish va jahonning eng ilg'or tajribasini sohaga tatbiq etish, aholining doimiy xabardorligini oshirib borish, qutqaruv xizmatlari mutaxassislarining malaka va tajribasini oshirish, qo'shma o'quv mashqlarini o'tkazishga qaratishimiz kerak. Uchinchidan,
bunday kutilmagan va og'ir sinovli paytlarda ijtimoiy va iqtisodiy muammolarni bartaraf etishga yaqindan ko'mak ko'rsatish mexanizmlarini joriy etish maqsadga muvofiqdir. Söz oziq-ovqat mahsulotlari va qurilish mollarini to'siqsiz yetkazib berish, sanoatni tiklashga qaratilgan kooperatsiya loyihalarini ishga tushirish haqida bormoqda. Albatta, bugun rasman ta'sis etilayotgan Turkiy investitsiya fondining ilk moliyaviy resurslarini ham ushbu loyihalarga jalb qilish mumkin deb hisoblayman. Yana bir muhim masala, ilmiy va texnologik sohalarda erishilgan yutuqlarga qaramasdan zilzilalar, sel va suv toshqinlari, o'rmon yong'inlari, bo'ronlarni aniqlash va erta ogohlantirish hamon dozor vazifa bo'lib qolmoqda. Bu jarayonlarni chuqur o'rganish, sohaga fan va texnologiyalarni keng joriy etish katta ijobiy samara berishi aniq. Shulardan kelib chiqib, tashkilotimiz doirasida tabiiy ofatlar monitoringi va tahlili markazini tuzish hamda uni Toshkentda joylashtirish bo'yicha tashabbusimizni ma'qullaysizlar deb ishonaman. Shuningdek, Turkiy davlatlar tashkilotining ixtisoslashgan xalqaro tuzilmalar bilan amaliy hamkorligini kuchaytirishimiz lozim. Xususan, tabiiy ofatlar xavfini kamaytirish global jamg'armasi, Birlashgan Millatlar Tashkilotining tabiiy ofatlarni kamaytirish bo'yicha xalqaro strategiyasi kotibiyati, Favqulodda vaziyatlar va harakatlanish markaziy jamg'armasi kabi xalqaro tuzilmalar bilan yaqin aloqalarni o'rnatish bo'yicha tashkilotimiz kotibiyati alohida shug'ullansa, o'ylaymanki, maqsadga muvofiq bo'lar edi. Hurmatli summit ishtirokchilari, so'zimning yakunida yana bir dolzarb masalaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Tashkilotimizning qator davlatlari siyosiy voqealar, xususan muhim saylovlar arafasida turibdi. Ushbu muhim tadbirlar yuqori saviyada va muvaffaqiyatli o'tishini chin dildan tilab qolaman. Joriy yilda Turkiya Respublikasi tashkil topganining qutlug 100 yilligi nishonlanadi. Shu bilan birga so'nggi 20 yilda qardoshim Recep Tayyip Erdoğan rahbarligida Turkiya Jumhuriyatining xalqaro maydondagi obro'y va nufuzi keskin yuksaldi. Davlatning global iqtisodiyot va siyosatdagi o'rni va ta'siri ishchil ortib bormoqda. Zamonaviy va qudratli Turkiyaning bugungi barcha yutuqlarida va erishilayotgan ulkan marralarida hurmatli prezidentning mislsiz xizmatlari borligini alohida e'tirof etamiz. Shu bois barcha qardosh xalqlarimiz nomidan turk eliga murojaat etib, saylovlarda birodarimiz Recep Tayyip Erdoğan'ni to'liq qo'llab-quvvatlashga chaqiramiz. Bu umumiy istagimiz bugun qabul qilinayotgan Anqara deklaratsiyasida o'zining ifodasini topish ayni muddao bo'lar edi. Fursatdan foydalanib, sizlarni kirib kelayotgan bahor va yangilanish bayrami, Navruzi olam hamda muborak Ramazon oyi bilan samimiy muborakbod etaman. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Shuningdek, anjumanda sammitning boshqa ishtirokchilari ham favqulodda vaziyatlarni oldini olish, iqlim o'zgarishlariga qarshi kurash va boshqa yo'nalishlarda o'z taklif va tashabbuslarini bildirdilar. Sammit yakunida Anqara deklaratsiyasi qabul qilindi. Turk investitsiya fondini tashkil etish to'g'risida bitim imzolandi hamda fuqaro muhofazasi mexanizmini shakllantirish yuzasidan bitimni tayyorlash to'g'risida qaror qabul qilindi. Shavkat Mirziyoyev Turkiy davlatlar tashkiloti navbatdan tashqari sammitining asosiy tadbirlari doirasida Vengriya bosh vaziri Viktor Orban bilan uchrashuv o'tkazdi. Muzokaralar avvalda davlatimiz rahbari bosh vazir va do'st venger xalqini milliy bayram Vengriya inqilobi kuni bilan samimiy qutladi. Ikki tomonlama strategik sheriklik munosabatlari va ko'p qirrali hamkorlik jadal rivojlanib borayotgani katta mamnuniyat bilan qayd etildi. Mamlakatlarimizning yetakchi kompaniyalari ishtirokidagi qo'shma investitsiya loyihalarini qo'llab-quvvatlash va tezlashtirish masalalari ko'rib chiqildi. Xalqaro kun tartibidagi dolzarb masalalar yuzasidan ham fikr almashildi. O'zbekiston prezidenti bugun shuningdek Anqara shahrida Turkiy davlatlar tashkiloti favqulodda sammiti doirasida turkman xalqining milliy yetakchisi, Turkmaniston xalq maslahati raisi Gurbanguli Berdimuhammedov bilan uchrashuv o'tkazdi. Turli darajalardagi faol muloqot va almashinuvlar, yaqinda o'tgan hukumatlararo komissiya yig'ilishining samarali yakunlari, tovar ayirboshlash ko'rsatkichlari oshayotgani va ustuvor tarmoqlarda sheriklik kengayib borayotgani alohida mamnuniyat bilan qayd etildi. Altyazı M.K.
İki davlat rahbarlarning bir-birlariga bo'lgan chuqur hurmati, ehtiromi, yaqin do'stligi, doimiy muloqotlari shubhasiz mintaqada O'zbekiston-Turkiya mamlakatlarining birgalikda rivojlanishi, har qanday vaziyatda bir-birini qo'llab-quvvatlashining o'ziga xos ifodasidir. Turkiya tashrifida mana shunday kayfiyat namoyon bo'ldi. Zero Turkiya dunyoning mushtarak tarixga, buyuk qadriyatga ega har ikki xalqi mana shunday mustahkam rishtalarga munosibdir. Shuning bilan prezident Shavkat Mirziyoyevning Turkiyaga tashrifi nihoyasiga yetdi, davlatimiz rahbari Toshkentga jo'nab ketdi.